O'tkir respirator virusli kasalliklar, shamollash, gripp deymiz. Har yili dunyoda 200 mingdan 600-700 minggacha o'lim ko'rsatkichlari olib kelar ekan. Aynan ORV, ya'ni o'tkir respirator virusli kasalliklar oqibatida. Bizning xalqimiz o'rganib qolishgan har doim uy sharoitida davolanishga, lekin ming afsus, noto'g'ri davolanamiz. Yoshi kattalarga mayli, lekin bolalarni noto'g'ri davolaymiz. Shuning uchun bu eng aktual, muhim, dolzarb mavzu. Hozir sizlarga uy sharoitida nimalarga e'tibor berish kerak tezroq tuzalish uchun, nogironlikni va o'limni oldini olish uchun qanaqa qadamlarni qo'yish kerak? Hammasini tushuntiraman. Inson organizmi shunaqa tuzilganki, o'tkir respirator virusli kasallik oqibatida kelib chiqadigan shikoyatlarni kamaytirish uchun bor immunitetni ishga soladi. Ya'ni shikoyatlar, belgilar, temperatura, isitma, yo'tal, burun bitishi, ko'krakda og'riq, bularning hammasi himoya reaksiyasi. Esda tuting, isitma, yo'tal, burun bitishi, bular hammasi sizni organizmingiz shu virusga qarshi kurashayotganini bildiradi. Bizlarni maqsadimiz asoratlarni oldini olish. Bu uchun esa yuqori nafas yo'llarini, shilliq qavatlarini quruqlashishini oldini olishimiz kerak. Xullas, davolaymiz. Dorilarsiz davolash birinchi nimaga kiradi? Pastelniy rejim, ya'ni yotoq holatga o'zingizni ham, yaqinlaringizni ham, farzandlaringizni ham majburlab yotqizmang. Bir xil положенияda, bir xil holatda inson ko'p vaqt yotsa, aksincha u o'pkalarga ko'p asorat olib kelishi mumkin. Keyingisi ovqat masalasi. Bizlar majburlab yediramiz bolalarimizga, bu noto'g'ri. Inson yegisi kelsa yeyish kerak, yegisi kelmasa majburlash kerak emas. Va ovqatni tanlashda iloji boricha suyuqroq ovqatlar yaxshiroq. Keyingisi ko'proq uglevodlarni berish tavsiya qilinadi. Chunki oqsilga boy ovqatlar hazm qilishda inson ORV kasalligiga chalingan vaqti qiyinroq kechadi. Ko'proq suyuqlik ichish kerak. Qancha ko'p suyuqlik ichilsa, shuncha foyda. Nima uchun? ORV kasalligi vaqti insonda balg'am, shilliq ajratiladi. Va bu balg'am shilliqni konsistensiyasi, ya'ni quyuqlik darajasi qancha suyuq bo'lsa, shuncha yaxshi bemorga. Agar bemorda suyuqlik kam bo'lsa, suvsizlanish bo'lsa, bu balg'am shilliqlar quyuqlashadi va insonni davolanishi qiyinroq kechadi. Va shu bilan birga asoratlar kelib chiqadi. Tushuntira oldimmi? Shu uchun ko'proq suyuqlik ichilsa, mana bu balg'am shilliqlar suyuqlashib, inson tezroq tuzaladi. Keyingisi, xona harorati mo'tadil salqin bo'lishi kerak. 16-21 gradus. E'tibor qiling. Zinhor xonani isitish kerak emas. Qalinroq kiyining. O'zingizga qulayroq, qalinroq, lekin xona salqin bo'lishi kerak. Tez-tez shamollab turish kerak. Shunda tezroq tuzalasiz. Endi davolashga o'tamiz. Har bir uyda isitmani tushiruvchi preparatlar bo'lishi kerak. Bular ikkiga bo'linadi: parasetamol va ibuprofen. Suyuqlik o'rnini qoplash uchun maxsus elektrolitlarga boy bo'lgan eritmalar bor. Peroral regidratatsiya suyuqliklari deyiladi. Bemalol olib, ichib, suyuqlik o'rnini qoplashingiz mumkin. O'rtoqlar, shimiladigan dorilar hech qanaqangi mikrobni, virusni o'ldirmaydi. Buni bitta foydali tomoni bor. Siz xohlaysizmi yo'qmi, shimgan vaqtda yutinasiz va bu bilan og'iz bo'shlig'ida ortiqcha balg'am shilliqlarni to'planishini oldini olasiz. Nafas olish qiyinlashgan vaqtda
va bu og'ir asoratlarni olib kelishi mumkin. Bunda burunga tomir kengaytiruvchi preparatlarni tomizlashingiz mumkin. Hurmatli do'stlar, shu bilan sizni mustaqil davolash etaplarini bosib o'tgan hisoblanasiz. Agarda siz ko'ryapsiz o'zingiz yoki bolangizdan isitma tushmayapti, suvsizlanish darajasi kuchayib boryapti, bunda siz shifokorga ko'rsatib, keyingi davolash choralarini shifokor bilan maslahatlashgan holda olib borasiz. Zinhor dorixonaga borib, mustaqil antibiotiklar yoki kapinsalarni olib uyda davolamang. Chunki bu og'ir asoratlarga olib kelishi mumkin. Bizning xalqimizda dorixonaga borib tavsiya, назначение olish juda ham rusumga aylangan. Esda tuting, har bitta dori individual beriladi. Har bitta bemorga bitta dori hammaga ham yozilib bermaydi. Ma'lum bir dorilarning nojo'ya ta'sirlari bor. Bularni oldini olish uchun avvalambor shifokor bilan maslahatlashib, keyinchalik davo muolajani olib borsangiz, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Antibiotik mavzusi bo'yicha alohida videorolik tayyorlayman, kuzating. Bizlar antibiotikni xuddi vitamin qabul qilgandek qabul qilamiz. Bu juda ham noto'g'ri. Hurmatli obunachilar, men ismim Berdiqul To'rayev. YouTube, Instagram, Telegram, Facebook kabi ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimga obuna bo'lishni unutmang. Sizga foydali va qiziqarli ma'lumotlarni yetkazishdan faqat xursand bo'laman. Salomat bo'ling.